qat'iy olmaydi. 2008 esimda shu Harvard universitetidan MIT'dan bo'lib 30 ga yaqin o'quvchi masalan Qashqarga kelib lager qildi. Shu vaqt bir lager qatnashgan. Bularni qattiq qish yoz vaqtida bo'lgancha, endi olimpikdan burroq. Shu yoz vaqtida qattiq adam isib ketgan bir kun sirtda faoliyat qilib billar. Men Uyg'ur o'quvchilar 30 Uyg'urcha 30 chet ellik. Shuninglar qattiq yataq qaytib, shuninglar bu meningki partner, endi shu vaqtda bir do'stim, voy men sana Amerikada kelgan choy bor. Men sana damlab beray, voy undan men amroq bundan qattiq maqtab ketdi-ku. Bunu deb ondan keyin yataqqa berib choy damlab, shuninglar do you want a cup? Dedim. No, thank you debdim-ku. Hamda bizlar Uyg'urlar voy ichimsiz desa yo'q deb tuzut qilamiz shunami? Lekin birdamdan keyin chiqadi-da, ichi damlab chiqqanda o'zi bir stakan choyni qarasam bekpayze qizil choy ekan, o red tea. Ichib ketib bordi, hech menga chiqarmak deb 1 minut saqladim, 2 minut saqladim, 3 minut saqladim, qat'iy chiqmadi. Oxirida ussizlik qilgan shu vaqt. Shundan keyin andan boshqalarım. Do you want to? Yes, please. Degan. Shunga ham bu chetlarga qat'iy tuzut qilmaydi. Agar qo'sqin ocha oladi masalan uyga olgan bo'lsang, tomoq yemsiz desa, yo'qlam deb qo'ysang, qat'iy zo'lmaydi. Voy yeysizlar, voy unda qiysizlar, azroq yesil deyotgan qanday desanglar, zo'laydigan ish faqat hamishalam qoladi. Shunga ham chetlarga agar qo'sqinlar ochgan bo'lsa, yo rasusigan bo'lsa, bir narsa do you want degicha yes desanglar bo'ladi. Do you want degicha yes nima? Agar no deb qolsanglar bo'ldi, qari bombaydi sizlar bilan. Shunga müşakkelganda nima desanglar, do you want a cup desanglar? Yes please Christine. Deb nima? Shunama. Netken do you want any sugar? Endi sizga azroq shakar lozimmi? Endi any sugar Organ müşariki sanağını bombaydigan ismlarni oldiga any. Yoki sanağını bo'lgandan ko'pligini oldiga nima desang, any savol jumlada, sumal jumla. Do you want any sugar? Endi bo'lishliqda nima deydi desanglar some. Shunami? Masalan, I want some sugar. Menga ozroq shakar lozim. Endi bu degani, endi menga ozroq shakar lozim demakchi, men ozroq shakar qo'shib ichaman demak. Tushundingmi? I want some sugar. Okay. Endi bir savol aylandiganda shu do yordamchi fe'l tayinliq, ya'ni ham egisi hamda do I want deb so'raymiz, shundami? Biz qarshi tarafdan so'raymiz. Unda bo'lganda ekan nima desanglar, do you want any sugar? Some degan faqat bo'lishliq jumlada faqat kinding joyidan keladi. Undan keyin any joyi desanglar, shunga o'xshash, ben yeven joyi keladi. Yoki inkor jumlada. Yes please. Tapta. Do you want any milk? Endi sizga ozroq sut lozimmi? Endi sutga kelibdi. Nindati no, thank you. Okay, endi ma sut bilan xo'sh yo'q o'xshaydi. Nima deydi desanglar, I don't like milk in my coffee. And I don't like xo'sham yo'q. Nima bilan milk in my coffee? Mana shu qahvarimdiki. Demakchi milk in somebody's coffee degan hamda sutni qo'shash. Demak ham sutni qanday qo'shash desanglar, qahvaga. Demak, I don't like milk in my coffee. Hamda nima desanglar, men bu shu qahvaga sut qo'shash bilan yoki sut ichida bor qahva bilan qo'sham yo'q deydi. Demak, yoqtirmayman degan gap nima? I like bo'lgan bo'lsa nima desanglar, amroq degan gap ku. Hamda I don't like milk in my coffee. I like black coffee. Okay, men black coffee degan qanday qahva desanglar, shu sut qo'shilmagan qahvani black coffee deymiz. Oniki shakar qatimliqsa bo'ladi, qassi bo'ladi. Undan keyin hamda sut qo'shgan qahvani nima deymiz? Sanlar white coffee. White degan shu sutning rangi white shunami? Shuni nima deymiz? Sanlar white coffee. So, do you like biscuits? All right, do you like biscuits? And this is pecheniga amroqmi? Yoki siz yoqtiramsiz desa, yes I do. Mana yes I do deb tushunami? Agar no deb bilmaydi, bo'ldi, mana bilib olanlar qanday? So, do you want one? Siz birata lozimmi? Amroqmi deb bilan do you want one? Birata qanday? Lozimmi deb. Yes please. Demak, avval amroqmi deb so'raydi. Keyin kichkisi nima sanlar? Lozimmi?
Balkim amroq bo'lsin, balkim qo'shiq to'ygan bo'lsa, yemasligi mumkin, shundaymi? Shunga ikki savolni ayrim-ayrim so'ragan. Demak, endi do you like siz amroqmi? Do you want sizga lozimmi? Demak, endi bu ikkisi qanday desanglar, farqli. Xo'sh, hamsa bu bugungi darsimizga intayin meg'izliq, ochiqishliq bo'lgan bir necha jumla nuqtasiga qarab boqaylik. Do you want any milk? Demak, endi misharga do you want sizga ozroq nima lozimmi? Sut lozimmi? Yes, I do. Endi bunda oddiy jumlalarga nima deb javob beramiz? Deb tushunami? And also you can say yes please. Yoki takallub yursin, yes please. Desakmi, qanday desanglar bo'ladi. Yes, I do desakmi bo'ladi. Yes please desakmi bo'ladi. Qaysini desanglar qanday bo'laveradi. Tushunarlimi? Masalan, I like sports. Endi buning savolchiliklar qanday aylantirmaydi desanglar, mushning o'ttirisiga hining keyini bir do degan yoshirin yordamchi fe'l yoshirin olib turdi. Bu do qanday qilib shu yordamchi fe'lni vachina chiqib, endi asosiy fe'lni chiqib bo'ladi desanglar bo'lmaydi. Endi BB'dek endi bigini olib fitna chiqib qo'ysa qanday desanglar qamlashmaydi. Shunga endi bu eng muhim nima desanglar do degan yordamchi fe'l bo'ladi. Endi shu yordamchi fe'lni qanday qilamiz desanglar chiqamiz. Endi bu yordamchi fe'l aytdi, o'sha asga amroq narsa bu. Zar ish bahanni bilan qilib qolsa, yushirinalib fitna oshkor bo'ldimi? Bo'ldi, asli qaytib oldi. Asli qaytib olgandan keyin qanday oldi desanglar, doz bo'ldi. Demakki, oxir o'dan oxirlashgan fe'llarni keyingi as qatganda bunaqa i as qatamiz. Xuddi ismlarni shunday to'g'ri savallashmasan, chunki u talaffuz qoidasi bilan munosabatli bo'lg'achqa, shunga do'ning keyini bilan o'dan oxirlashgan bo'lsa, keyiniga i as qatamiz. Shuna bilan nima bo'ldi? Does bo'ldi, like endi yolg'iz qoldi. Shunga does he like sport? U tanhareket kamroqmi? Agar yes bo'lsa, yes he does. Yo'q bo'lsa, no he doesn't. No he doesn't. Ya'ni he doesn't like sports. Tushunami? What does he like? Endi bu shuni alohida savol jumlaga aylantirsak desanglar. Misharika, abay degandek what, when, where, how, why degandek bo'sh almashtirib boqamiz. Endi bu yerda bu shari faqat maskagina ham nima desanglar. Hozircha buguncha maskagina sport, tushunami? Agar hini o'rniga almashtirsak bo'ldi who debchi. Endi misharika sport degan nima tushunami? Shun what does he like? U nimaga amroq? What does she like? U nimaga amroq degan gap bo'ldi. And so what do you like? Bilan what do you want? And what do you like degan siz nimaga amroq? What do you want? Sizga nima lozim degan gap bo'ldi. And bu what do they like? And ko'plik bo'lsa, ular nimaga amroq? What do they want? And ular nima lozim? Agar exception shaxs birlik bo'lib qolsa ko'rsanglar, bu shakl o'zgaradi. O'zgarib nima bo'ldi? Does bo'ldi, tushunami? Does he want? Does he like? deydi. Endi buni alohida savol jumlachaklar. What does he want? And what does she want? What does he want and what does she want? Okay. Yoki masalan, uchinchi shaxs ismlar. Endi bu ismlarga kelsak, vallahi shu uchinchi shaxs almashtirgan bo'lgan ismlarni shu uchinchi shaxs ismlar deymiz. So what does Lucy want? And Lucy nimaga Lucy nima lazım? Yani birisi what does your mother want? Endi sizning opangizga nima lazım degan gap. What does your mother want? Onun istirtanda black coffee abaydidoq, sut qo'shilmagan qahva nima deymiz balla? Black coffee. Shu nima der ekanmiz? Black coffee. Ana o'rganamiz. Black coffee. Endi sut qo'shganimizning cho'risanglar white coffee. White deganimiz oq shundami? Shuni nima deymiz sanlar? White coffee. Black coffee, white coffee. Black coffee, light coffee. Bo'ldi sog'lashda hamsa aslan yaxshi takror qilinglar shu bugungi darsimizni. Bo'ldi bugungi darsimiz mushagicha bo'lsin. Thank you very much. Goodbye.